Яғни сізге вазият берілді ма? Сізге тақырғылан келеткен вазият бар ма? Бұл кар ма? Ол қанчалік атты авару төлі әпті? Екі мартадан артық келі әпті ма? Бұл кар ма? Қиынлашы бар әпті ма? Барген сары. Бұл кар ма? Яғни кармический вазият екі мартадан артық келеді. Я хар келетганда оборот катта оладi. Juda katta oladi. Karma degani sepochka desakda, mana 4 ta neyrondan iborat sepochkada tasavvur qiling. Sepochkani mana buni sizsiz. Mana bu ajdodlaringiz. Bitta savol mana 3 ta ajdoddan kelyapti sizga. Siz deylikki kibir bilan bog'liq vaziyatni anglashga harakat qilyapsiz, yechishga harakat qilyapsiz. Mana bu 3 ta ajdodingizdagi plamyalar, ya'ni vakillar, umuman ajdodingiz vakillari bu savolni umuman yechmagan. Ya'ni kibir haqidagi savolni umuman yechishni xohlashmagan. Ya'ni shartlilik o'ta kuchli bo'lgan, tanqid talab o'ta kuchli bo'lgan o'ziga nisbatan tanqid talab kuchliligini evaziga boshqa insonlarni qabul qilolmaslik kuchli bo'lgan. Shuning evaziga kibir yuqori bo'lyapti. Kibir degani bu degani yomon narsa sifatida ko'rsatmoqchi emas sizlarga. Shuning evaziga, ya'ni ularni o'ziga talabini kuchliligi evaziga, ularni harakatchanligini evaziga, ularni qiynalib erishgan yutuqlarni evaziga kibr oladi. Chunki ular juda ham qiynalgan bu yutuqlarga erishish uchun. Va bunday harakatchan bo'lmagan insonlarni ko'rganda, ular g'ashi keladi. Kibrdagi insonlar nimaga bu harakat qilmaydi? Nimaga o'zini tashlamaydi? G'ururi bormi o'zi bilan? Insonim shunaqa bo'ladimi? Odamim shunaqa bo'ladimi degan nazarda ko'tara olmaydi harakatsiz yoki o'zini tashlamagan insonlar. Men o'zim ustimda ishladim-ku deydi. Nimaga bular ishlamayapti deb qaraydi. Chunki o'zini tashlab qo'ygandi. O'zun ustida o'zini qiynab ishlab qo'yganligi uchun unda men degan narsa uyg'onadi. Men qildim-ku. Menda bo'ldi-ku. Menda o'xshadi-ku. Men ipladim-ku. Men kuchli bo'ladi. Va harakatsiz, iplanmagan, o'zini qaysidir kastrasi ustida ishlamagan insondan ko'rganda razrajat qiladi-da. Deydi, naqal bo'lib ketadilar. Chunki egodagi insonlar o'ziga talabi kuchli, tanqidi kuchli, nimalargadir erishgan qaysidir ma'noda. O'zini haqiqatini oldinga suradigan insonlar bor. Ya'ni faqat harakat qiluvchi insonlar insonda, harakat qilmaydigan insonlar odammasda. Например, men bitta misolda keltiraman. Harakat va maqsad misolida keltirib o'tayman. Ular odam, qolganlar odammas. Nima nimaga? Qilmasin-da. Harakat qilmasa-da, qilmasin edilar uchun. Rost qolganlar odammas bo'ladigan bo'lsa.